Men bir farishtani ko'rdimki, qulog'ini yumshog'idan yelkasigacha 500 yillik masofa ekan deganlar. Ulkanligidan, buyukligidan. Bir ovoz keldi, "Bunday qarasam" dedilar, "menga birinchi vahiy olib kelgan farishta yer bilan osmon orasini to'ldirib o'tirgan ekan" dedilar. "Va 600 ta qanotda ekanligini ko'rdim" deganlar. Men Baytul Ma'murni ko'rdim. Bir kunda 70 ming farishta kirib chiqadi ziyoratga. Qiyomat kunigacha ularga navbat tegmaydi. Sizlarning karvonlaringizni ko'rdim. Falon joyga yetib keldi. Ya'ni ertalabda shu yerda bo'ladi, falon kuni dedilar. Osmonda shunchalik farishtalar ko'pki, hatto osmon g'ichirlaydi dedilar. Farishtalar ko'pligidan. Qiyomat kunigacha ularga navbat tegmaydi dedilar. 600 ta qanotda ekanligini ko'rdim deganlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, salomatmisiz? Alhamdulillah, Allohga shukr. Ustoz, bugun Xudo xohlasa İsra va Me'roj kechasi haqida gaplashmoqchimiz. Umuman Me'roj kuni haqida qisqagina ma'lumot berib o'ting. Bismillah, alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Me'roj zinapoya, ko'tarilish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo tomonidan bo'lgan tortiq. Ketma-ket u kishiga musibatlar kelgan paytda ayollar o'tadi, amakilar o'tib qoladi, u kishini dastak qilib turgan, tasalli berib turgan. Toifga chiqadilar, Toifdan toshboron qilib haydaladi bu kishini. Da'vatni yetkaza olmayaptilar. Yetkazyaptilar, qabul qiladiganlar bo'lmayapti. Prosta g'amga bosib turgan paytlarida Alloh taolo tomonidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga hadiya bo'ladi bu Me'roj voqiyasi. Me'roj bu bir hodisa. Bu narsaga musulmonlar hammalari iymon keltirishadi. Bo'lganiga buni inkor qiladigan odamni ulamolar kofir bo'ladi deb aytishgan. Qisqa bir muddatni ichida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aynan Makka'dan Quddusga borib qolishlari va yana Makka'ga qaytishlari. Bu hodisa qanday ro'y bergan? Undan ham ko'proq aslida bo'lgan voqea va juda ham qisqa muddat ichida. Makka'dan Baytul Maqdisga, Baytul Maqdisdan 7-chi osmongacha Allohning huzuriga, so'ngra yana qaytib kelib turib yana Makka'ga. Alloh taolo aql bovar qiladigan, aqlga to'g'ri keladigan narsalarni keltiradi-da Qur'onda. Va aql qabul qilmaydigan, g'oyib bo'lgan narsalarga dalil o'laroq keltiradi u narsani. Masalan, Alloh taolo Qur'onda qilayotgan amallarni savoblarni bir necha barobar bo'lishligi, Alloh yo'lida nafaqa qilish, sadaqa qilishni savobini Alloh taolo ko'paytirib berishini bug'doy misolida ko'rsatgan. Bitta bug'doy donidan 7 ta boshoq chiqadi. Har bitta boshoqda 100 tadan doni bo'ladi. Bitta bug'doy ko'z oldingizda his qilib ko'rib turgan holingizda 700 ta boshoq bo'lar ekan. Qanday qilib sizlar qilgan bitta amalingizlarga Alloh taolo bir necha barobar, 700 barobar qilib ajr mukofotini ko'paytirib bermasin deb Alloh taolo misollar keltiradi. Xuddi shunga o'xshagan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Makka'dan Baytul Maqdisga birinchi Isro kechasi, kechasi sayr qilish degani Isro degani. Sayr qilishlari va bu yerdan Me'rojga borishlariga dalil o'laroq qabul qilingan bu narsani. Ya'ni dalil o'rnida bo'ladi. Aslida Makka'dan Baytul Maqdisga 40 kunlik yo'l. Tuya bilan yurilganda tinmasdan 40 kun yurilsa, keyin yetib boriladi. Mana shundagi masofaga qarang. Bir necha lahzalarda borib, undan tashqari Me'rojga chiqib, Allohning huzuriga chiqib yana qaytib keldilar. Bu Alloh taolaning qudrati bilan bo'ldi. Keling, bunga biz dunyodan bir misol keltiramiz. Masalan, keyin o'zimizdan misol keltiramiz. Toshkent bilan Samarqand orasi necha kilometr? Taxminan 310 kilometr. 310, 300 kilometr. Piyoda boradigan bo'lsangiz, necha kunda bosib o'tasiz? Agar bir kunda 30 kilometrni bosib o'tgan taqdirda ham 10 kun yurish kerak. 10 kun. Xo'p, velosipedda-chi? Velosipedda balkim 6 kun, 1 hafta. 6 kun, 1 hafta mashinada? Mashinada 4-5 soatda. Endi samolyotda-chi? Uchoq, uchoqda. Samolyotda 1 soatda. 1 soat. Endi raketada borsangiz-chi? Mabodo. Nechidir daqiqada borasiz. Demak, vaqt, 1 haftalik vaqt kuchga qarab, quvvatga qarab qisqardi. Ya'ni oyoqda 1 hafta 10 kunda boradigan joyingiz raketada yoki samolyotda bir necha daqiqalarda borib qoldingiz. Quvvatga qarab vaqtni ahamiyati ozayadi. Endi vaqtni robbisi Alloh taolo bo'lsa-chi? Ya'ni vaqtni egasi Alloh taolo-ku. Shuning uchun vaqt Alloh taologa nisbatan rol o'ynamaydi umuman. Chunki Alloh taolo asro bi abdihi degan. Bandasini sayr qildirdi. Bir lahzada Alloh taolo ya'ni vaqtni ham robbisi bo'lganligi uchun, vaqt ham Alloh taolaning o'zining qo'lida bo'lganligidan vaqtni to'xtatib qo'yishga ham qodir Alloh taolo.
shundan bilamiz bir necha lahzalar ichida bemalol sayr qilib kelganlarini. Payg'ambar alayhissalom o'tgan payg'ambarlardan birini misolini keltirib aytadilar. Bir payg'ambar düşmanlar bilan jang qilib turgan paytda quyosh botishga yaqinlashib qolgan edi. Quyoshga aytdi ki, ey quyosh, Alloh taolo senga buyurgan vaqtida chiqib, vaqtida botishingni jang qilishga meni ham buyurdi. Düşmanlarga qarshi joyingda turgin, Alloh taoloning buyrug'ini bajarib olay dedi. Va quyosh joyida to'xtadi. Bu ishini bajarib oldi bu payg'ambar, so'ngra quyosh yana davom etdi. Alloh taoloning xohishi bu narsa. Alloh xohlaydigan bo'lsa, aql bovar qilmaydigan o'rinlarni ham Alloh ko'rsatib qo'yadi o'zi. Masalan, Ibrohim alayhissalomni olovga otilgan paytda Alloh taolo qodir edi osmondan yomg'ir yog'dirib olovni o'chirib qo'yishga. Qodir edi qor yog'dirib kerak bo'lsa o'chirib qo'yishga yoki o'zi o'chib qolishga, lekin Alloh taolo nima dedi? Qudratini namoyon qildi, qudratini ko'rsatdi. Ey olov dedi, sovuq bo'lgin dedi. Va salaman, salomat bo'lgin dedi. Kuydiradigan, yondiradigan olov kuydirishlik sifatini yo'qotdi. Alloh taoloning buyrug'i bilan bo'ldi bu narsa. Ulamolar aytishadi, sovuq va salomat bo'lgin dedi Alloh taolo. Salomat bo'lgin demaganda edi, Ibrohim alayhissalom sovuqdan o'lib qolishlari mumkin edi deyishgan. Ya'ni Allohning xohishi bu. Yana bir qarashlar bor, shu mavzuni biroz chuqur ichiga kiryapman. Yana bir qarashlar bor, bu hodisani tushga yoyishadi. Ya'niki payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam buni bir tushda ko'rganlar. Tana a'zolari chiqmagan 7-chi osmonga faqat bu tush o'laroq bir o'tgan degan qarashlar ham bor. Bunga qanday javob bersak bo'ladi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham jonlari bilan, ham jasadlari bilan, tanalar bilan qilgan safarlari bu. Hatto u kishi aytadilar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaytayotganlarida Qurayshning karvoniga ko'zlari tushadi. Ular yo'qolib qolgan tuyalarni qidirib yurishgan bo'lishadi. O'sha narsani ham aytib ketadilar ularga. Tuyalar falon tomonga ketgan, qidirib qaranglar o'sha tomonni dedilar. Sizlarning karvoningizni ko'rdim, falon joyga yetib keldi, falon kuni quyosh chiqishiga yetib keladi. Ya'ni ertalabda shu yerda bo'ladi, falon kuni dedilar. Shunda o'sha kun ertalab ataylab odamlar chiqib qarab, karvon yo'q, ana Muhammad yolg'onchi ekan deysa, ikkinchisi yana baqiradi. Men ko'rdim, ana qaytib kelyapti karvon. Qayer karvonni ko'rdim dedi ikkinchisi. Va yana bir idishda suvlari bo'ladi ko'zadi. Ochib ko'zani suvini ham ichadilar payg'ambar alayhissalom. O'sha karvonda. Bu narsa payg'ambar alayhissalomni ham tanalari bilan ham ruhlari bilan bo'lgan sayrlarga dalolat qiladi. Ko'pchilik Isro va Me'roj deganda bitta bir holatni tushunadi. Aslida Isro boshqa voqea, Me'roj boshqa voqea. Bu ikkita voqeani ikkiga ayirib tushuntirib bersangiz. Alloh taolo Qur'onda Subhanallazi asro bi'abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu deb Qur'onda aytadi. Alloh taolo pok zotdirki, u sayr qildi, ya'ni sayr qildirdi bandasini Masjidil Haromdan, ya'ni Makka'dan Masjidil Aqsoga. Masjidil Aqso bu Falastinda qurilgan masjid. Masjidil Aqsoni Ishoq alayhissalom qurganlar, Ibrohim alayhissalomning o'g'illari. Bu masjidni bo'lsa Ibrohim alayhissalom qurdilar. Bitta kichkina nuqtaga e'tibor berib o'tishimiz kerak. Ko'pchilik Makka Mukarrama, Makka Madina, Haram, Ka'ba degan narsalarni aralashtirib yuboradi bir-biriga. Xuddi shunga o'xshagan Isro Me'roj voqeasi ham bir-biriga Isro Me'rojda bitta bo'lib ketgan. Shunga alohida biz tushunib olishimiz kerak. Isro degani bu kechasi sayr qilishlari payg'ambar alayhissalomni Makka'dan Baytul Maqdisga, Falastindagi Ishoq alayhissalom qurgan masjidga. Musulmonlarning birinchi qiblasi o'sha yer bo'lgan. To qibla Ka'ba tomonga o'zgarguncha. Ya'ni musulmonlar o'sha tomonni qibla tutib, o'sha tomonga qarab namoz o'qishgan. Keyin Alloh taoloning buyrug'i bilan Ka'ba tomonga o'zgargan musulmonlarning qiblasi. Namoz o'qib turgan holatlarida bu tomonga o'girilib, Ka'baga qarab namoz o'qishgan. Demak, Isro Masjidul Haromdan Baytul Maqdisga sayr qilishlari. Me'roj bo'lsa Baytul Maqdisdan Alloh taoloning huzuriga osmonga ko'tarilishlari. Ma'lumot qidirganimda ana shu voqeada Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalomning ko'ziga asl ko'rinishlarida ko'ringan deb o'qidim. Bu haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz va qo'shimcha savol, aynan Buroq otida payg'ambarimiz alayhissalomni olib chiqqanlar deb o'qidim. Jabroil alayhissalomni ko'rinishlari va Buroq oti qanday tasvirlangan? Ular haqida ma'lumot bersangiz. Payg'ambar alayhissalom Makkadalik davrlari, Makkada bo'lgan paytlari 2-3 xil rivoyat bor. Bittasi payg'ambar alayhissalom o'zlarining uylarida bo'lganlar.
İkincisi Hicr İsmail. Hicr İsmail Kabe'nin yanında yarım divar kılıp urulgan bir oy şeklindeki joy bor. O'shaning ichida bo'lganlar Payg'ambar alayhissalom. Shu yerda bo'lganlarda Jabroil alayhissalom keladilar va aytadilar: "Ey Muhammad, turing" dedilar. Payg'ambar alayhissalom xo'p bo'ladi. Alloh taoloning buyrug'i bilan bular hammasi. Shunda Jabroil alayhissalom Allohning huzuridan oltin bir idishda Zamzam suvi olib keladilar. İçiga hikmat va iymon to'lgan Zamzam suvi bilan. Shu yerda Payg'ambar alayhissalomni ko'kslar yoriladi va qalblarini Jabroil alayhissalom olib, uni iymon bilan, hikmat bilan to'ldirib yana joyiga qo'yadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'kslari 2 marta yorilgan. Bittasi 4 yoshliklarda Halima Sa'diya emizib yurgan paytda, o'sha emizishga olib ketgan paytda Payg'ambar alayhissalomdan shayton nasibini olib tashaladi. Shaytonning nasibasini olib tashlashadi. İkkita farishta kelib. İkincisi Mirojga chiqishlardan oldin bo'ladi. Ushun ko'kslarini yorib qalblarini olib, iymon va hikmat bilan to'ldirib, yana joyiga qo'yib qo'yiladi. Jabroil alayhissalom o'zlari shaxsan shuni qiladilar va ot olib keladilar. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, Buroq ismlik ot olib keldi. Ya'ni otdan pastroq, eshakdan yuqoriroq ko'rinishi va rangi oppoq ekan. Buroq degan so'z barq degan so'zdan olingan arab tilida. Barq degani chaqmoq degani o'zi. Lipti paydo bo'ladi. Masalan, chaqmoq juda tez bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar, "Men va Jabroil shu buroqqa mindik va kechasi sayr qilib Baytul Maqdisga qarab yo'lga tushdik. U buroq ko'zi yetgan joyga oyog'ini qo'yardi" dedilar. Ya'ni ko'zi necha kilometrni ko'radigan bo'lsa, o'sha yerga oyog'ini qo'yardi dedilar. Ya'ni bir lahzada ular Baytul Maqdisda paydo bo'lishdi. Jabroil alayhissalomni bo'lsa, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam osmonga chiqqanlarida, Alloh taoloning huzuriga chiqqanlarida farishtalarning juda ko'pini ko'rganlar va Alloh taolodan izn so'raganlar, ko'rgan farishtalarning sifatini aytib berishni. Alloh taolo o'kishiga izn bergandan keyin o'kishi aytadilarki, Payg'ambar alayhissalom, "Men bir farishtani ko'rdimki, qulog'ini yumshog'idan yelkasigacha 500 yillik masofa ekan" deganlar. Ulkanligidan, buyukligidan. Hozirgi aytgan so'zlar Jabroil alayhissalom haqidami yoki boshqa farishta haqidami, uni aniq bilmayman buni. Lekin Jabroil alayhissalom haqlarida aytganlarida Payg'ambar alayhissalom birinchi Iqro surasi nozil bo'lgandan keyin ikkinchi marta ko'rishganlarida bir ovoz keldi. "Bunday qarasam" dedilar, "menga birinchi vahiy olib kelgan farishta yer bilan osmon orasini to'ldirib o'tirgan ekan" dedilar. "Va 600 ta qanotli ekanligini ko'rdim" deganlar. Jabroil alayhissalomni buyukliklari. Miroj voqeasida Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qolgan barcha payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qiganliklari haqida ma'lumot bersangiz. Aytadilar, Baytul Maqdisga bordim, butun payg'ambarlar otni tizginini bog'laydigan halqaga men ham o'sha otni, Buroq otini tizginini bog'ladim va masjidga kirdim. Butun payg'ambarlar meni kutib olishdi va ularga imom bo'lib namoz o'qidim dedilar. Bu nima narsaga dalolat qiladi? Biz Isro Miroj voqeasidan har bitta kalimadan, har bitta voqeadan bir dalolat olamiz. Bir narsani kaliti bo'ladi bu. Hamma payg'ambarlarga bizni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam imom bo'lib o'tib berganlari, imom eng afzal kishini imomga o'tkaziladi. Demak, payg'ambar alayhisalom butun payg'ambarlarning ichida eng afzal payg'ambar bo'lganlar. Shunday ekan, biz eng afzal payg'ambarning ummatimiz. O'shanga yarasha bo'lishligimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Kuntum khayru ummatin ukhrijat lin-nas." İnsanlar için çıkarılgan ummatların içinde en yakşı ummat bulduylar degen. Biz ne maktagen? Ta'muruna bil ma'ruf ve tenhauna alil munkar. Yakşılıkka buyurasılar, yomonlikdan qaytarasılar deb şu yakşı ummatın sıfatlarını keltirilgan. Demek peygamberlerge imam bulup namaz okup verişleri o kişinin afzalliklerine dalolat kıladı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Miraç keçesi de aynen Miraç'ke çıkanları da Baytul Ma'murge ham borganlar. Baytul Ma'mur qanday joy? Baytul Ma'mur osmondagi shunday bir joyki, yerda Ka'ba bo'lsa, yerdagi insonlar Ka'bani atrofida tavof qilib, Alloh taologa ibodat qilishadi. Shu Ka'bani ustida, to'g'risida osmonda Baytul Ma'mur degan joy bor. Bayt uy degani. Farishtalar Alloh taoloni ziyorat qiladigan joylari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Men Baytul Ma'murni ko'rdim. Bir kunda 70 ming farishta kirib chiqadi ziyoratga. Qiyomat kunigacha ularga navbat tegmaydi" dedilar. Bir kunda 70 ming farishta ziyorat qilishadi va ular qaytishmaydi. Chunki ikkinchi marta qaytishga navbat tegmaydi. Shunchalar farishtalar ko'pligidan.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar. Osmonda shunchalik farishtalar ko'pki, hatto osmon g'ichirlaydi dedilar. Farishtalar ko'pligidan. To'r barmoqlik joy yo'qki, bo'lsa ham shu joyda bir farishta Alloh taologa sajda qilib turgan bo'ladi. Alloh taologa ibodat qilib turgan bo'ladi dedilar. Shunday farishtalar bor, tik turgan holatlarda qiyomat kunigacha Allohga ibodat qiladilar. Shunday farishtalar bor, ruku holatlarda. Shunday farishtalar bor, sajda holatlarda. Yana shundaylar bor, o'tirgan holatlarda. Qiyomat kunigacha ularning vazifalari shu: Alloh taologa tasbih etishadi, hamdsona aytishadi, Alloh taologa ibodat qilishadi. Qiyomat kuni bo'lganda sajdadagi farishtalar, qolgan farishtalar boshlarini ko'tarib, senga loyiq biz ibodat qila olmadik deyishadi. Namoz ham shu kecha farz bo'lgan o'zi. Bizning namozimiz ham butun farishtalarni ibodat holatidan olingan. Ya'ni shunchalik buyuk ibodat bizning namozimiz ham o'z aslida. Sitratul Muntaha daraxti haqida ma'lumot bersangiz. Sitratul Muntaha 7-chi osmonda bo'ladigan bir daraxt. Shunaqangi buyuk daraxt. Isro Miroj voqeasi umumiy olib qaraganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xos ko'rsatilgan oyatlar, mo'jizalar hisoblanadi. Biz uchun g'ayb ilmi bu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'rganlarini bizga sifatlab aytib berganlar. Lekin biz uni ko'rmaganmiz, tasavvur ham qilishimiz qiyin. Lekin bizga sal yengilroq bo'lishligi uchun, tasavvurimizga sal yaqinroq bo'lishligi uchun ba'zi bir narsalarni aytganlar. Aytadilarki, men Sidratul Muntaha, 7-chi osmondagi daraxtgacha yetib bordim va uni ko'rdim dedilar. U daraxtning mevalari xuddi Hijr degan bir diyorlarda yasaladigan katta ko'zalarga o'xshar ekan. U daraxtning barglari xuddi filning quloqlariga o'xshaydi deb aytganlar. Bu 7-chi osmonda bo'ladigan daraxt. Sidratul Muntaha degan. Miroj voqeasida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan Alloh taoloni o'rtalarida bo'lib o'tgan suhbat. Qanday suhbat kechgandi? Keling, undan oldin biz qadam-qadam osmon payg'ambar alayhisolam bilan bir osmonga chiqamiz, ya'ni tasavvurimizda. Undan keyin aytishimiz mumkin. Alloh taolo bilan payg'ambar alayhisolam oralaridagi bo'lgan suhbatni. Jabroil alayhisolam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni olib osmonga chiqqanlarida birinchi osmonga yetib borishadi va birinchi osmon posbonlari ularni qarshilashadi. Eshigini ochilishini talab qilishgan paytda posbonlar aytishadi. Posbonlar ham hammalar albatta farishtalardan bo'ladi. Jabroil alayhisolam: "Men Jabroilman. Siz bilan birga kim?" Muhammad: "Bu payg'ambar bo'lganmi?" "Ha, albatta payg'ambar bo'lgan. Men bundan boshqa odamga ochishga buyurilmadim" dedi va eshik ochiladi. Birinchi osmonda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Odam alayhissalom bilan ko'rishadilar. Odam alayhissalom marhabolar aytib kutib oladilar payg'ambar alayhissalomni. Odam alayhissalom vafot etganlar albatta, lekin qanday holatda bo'lgan, qanday qilib kutib oldilar, Alloh taolaning o'zi biladi. Buni biz kayfiyatini qanaqa qilib bo'lganligini tasavvur qila olmaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Amanna va saddaqna." Iymon keltiramiz va tasdiqlaymiz va ishonamiz bu narsaga. Odam alayhissalom o'ng tomonlarga qarab kulardilar, xursand bo'lardilar, chap tomonlarga qarab yig'lardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Jabroil farishtadan so'ragan paytlarda u kishi aytdilarki, o'ng tomonlardagi bu kishining baxtli zurriyotlari, jannatga tushadigan zurriyotlari edi. Chap tomonlardagi bo'lsa do'zoxiy bo'lgan zurriyotlari edi. Bu zurriyotlarni ko'rib yig'lardilar deb aytadilar. Shunday qilib ikkinchi osmonga ko'tarilishadi. Demak, hozir birinchi osmonda Odam alayhissalom bilan uchrashganlar. Ikkinchi osmonga ko'tarildilar. Ikkinchi osmonda Iso alayhissalom bilan Yahyo alayhissalom ikkovlari bilan ko'rishadilar. Va bular ham solih banda xush kelibsiz, solih payg'ambar xush kelibsiz deb hammalar marhabolar aytishadi. Undan keyin uchinchi osmonga ko'tarilishdi. Uchinchi osmonda Yusuf alayhissalom bilan ko'rishadilar. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, "Men Yusufni ko'rdim, Yusuf alayhissalomni." U kishiga haqiqatan go'zallikni yarmi berilgan edi. Shunchalik go'zal inson ekanlar u kishi dedilar. U kishi bilan ham ko'rishib so'rashganlardan keyin 4-chi osmonga o'tishdi. 4-chi osmonda Idris alayhissalom bilan ko'rishdilar. Undan keyin Musa alayhissalom bilan ko'rishadilar. 5-chi osmon. 5-chi osmonda Musa alayhissalom bilan ko'rishdilar va Musa alayhissalom yig'laganlarini ko'rganlarini aytadilar. Jabroil alayhissalomdan so'raganlarda Musa alayhissalom yig'ladilar, ummatlari sizni ummatingizdan kam bo'lganidan. Ko'plik bo'yicha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun payg'ambarlar ichida birinchi o'rinda turadilar ummatlar ko'pligidan. U kishidan keyingi o'rinda Musa alayhissalom turadi ekanlar. Ya'ni butun payg'ambarlar tarixida 6-chi osmonda shu bilan Ibrohim alayhissalomni ko'radilar. Aytadilarki, "Men Ibrohim payg'ambar bilan ko'rishdim, Ibrohim alayhissalom bilan, chunki payg'ambar alayhissalomning bobolari hisoblanadi. Qarasam, men
bobomga juda ham o'xshar ekanman dedilar. Shu bilan so'rashadilar. Shunda Ibrohim alayhisalom ajoyib bir gap aytadilar. Ey Muhammad, ummatingizga yetkazib qo'ying, aytib qo'ying. Ummatingizga tayyorlab qo'yilgan jannat tep-tekis, daraxtlar yo'q. Uni daraxtlari la havla va la quvvata illa billah. Subhanalloh, alhamdulillah va la ilaha illalloh va allohu akbar dedilar. Shu gapni, mana shu zikrni qilib yurgan ummatingiz har zaman zikr qilganda jannatga ularga tayyorlab qo'yilgan yerlarda daraxtlar ekiladi dedilar. Ummatingiz jannatini zikrlar bilan obod qilsin dedilar. Bundan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 7-chi osmonga Alloh taoloning huzuriga chiqdilar. Allohning huzuriga chiqqanlarda fa uha ila abdihi ma uha. Najm surasida keladi. Alloh taolo o'zi xohlagancha bandasiga vahiy qildi. Bandasi bilan gaplashdi, ya'ni bandasiga o'rgatdi. 5 mahal namozni Alloh taolo farz qiladi. Boshida 50 mahal bo'ladi bu. Suhbatlashib, gaplashib bo'lganlardan keyin tushayotgan paytlarda Musa alayhissalom bilan ko'rishdilarda, Robbingiz nimani farz qildi ummatingizga? 50 mahal namozni Allohga qayting, Robbingizga qayting va yengillatishini so'rang. Ummatingiz toqat qila olmaydi. Bu narsa men Bani Isroilda ko'rdim, dedilar. Shunday qilib yana 5-10 kamaytirib, oxiri 5 mahal namozga 5 mahal namoz farz bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, payg'ambar alayhissalomga bu 5 mahal namoz 50 mahal namozning ajr mukofotini beraman dedi. Demak, biz bir mahal namoz o'qiyotgan bo'lsak, nafaqat bitta balki 10 ta namozning savobini olamiz, ajr mukofotini olamiz. Bir mahal namoz o'qiyotgan bo'lsak. Bu yerda bitta masala bor. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloni ko'rganmilar, yo'qmi? Merojdan tushganlardan keyin, shu Isro Miroj voqeasidan keyin Oyisha onamiz so'raganlar payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Rasululloh, siz Robbingizni ko'rdingizmi?" deganlarda payg'ambar alayhissalom "Nurun anna rohu" dedilar. Hijabuhu nur. Alloh taoloning hijobi, Allohni to'sib turadigan hijobi nur bo'lsa, hal Alloh taolo emas, Alloh taoloni to'sib turadigan hijob nurdan bo'lsa, Alloh taoloni qanday ko'raman dedilar. Ya'ni insonni bu tanasi, bu vujudi bilan Alloh taoloni ko'rish mumkin emas. Xuddi Musa alayhissalom ko'ra olmaganlari kabi. Shunga payg'ambar alayhissalom Alloh taoloni ko'rmaganliklarini aytadilar. Ya'ni Allohni faqatgina jannatda ko'ra olsa bo'ladi. Aynan Isro va Miroj hodisasi o'tgandan keyin payg'ambarimiz alayhissalom kelganlarida sahobalarning munosabati qanday bo'lgan holatga? Payg'ambar alayhissalom shu bir kechada bo'lgandan keyin ertasi kuni odamlarga aytadilar bo'lgan voqealarni. Odamlar, kofirlar, mushriklar xuddi ya'ni oldin yolg'ondan olib yolg'onga solganlardek ha osmondan gapiradigan deyishadi yana. Lekin payg'ambar alayhissalom ularga isbotlab beradilar. Va Makka mushriklari hammalari aniq bilishadiki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam Baytul Maqdisga bormaganlar hech qachon. 2-3 oy yo'q bo'lish kerak borib kelishlik uchun. Ba'zi bir u yoqqa borib kelganlar bor edi. Aytishgan: "Ey Muhammad, bizga aytib berginchi bo'lmasam Baytul Maqdis qanaqa? Tasvirlab berchi." Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Baytul Maqdisni ko'z oldilarida namoyon qiladi. Xuddi ko'rib turgandek ularga sifatlab aytib beradilar. Ular to'g'ri deyshadi. Biron narsani inkor qilishmaydi, lekin iymon keltirishmaydi. Bu xabarni to'g'ri borib Abu Bakrga yetkazishadi. "Men do'stingni qara nima deyapti? Aqlli odamni gapimi shu. Bir kechada Baytul Maqdisga borganimish, Miroj deydi, Allohning huzuriga ham chiqib kelganimish. Shu gapni aytdimi Muhammad?" "Ha, aytdi. Bo'lmasam rost aytibdi" dedilar. Tasdiqladilar. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq deb laqablangan bu kishi. Abu Bakrni Siddiq, tasdiqlovchi deb laqab qo'yilgan o'kishiga, ya'ni laqab deganda o'zbek tilida salbiy ma'noda, lekin taxallus desak bo'ladi o'zbek tilida. Abu Bakr Siddiq, taxalluslar Siddiq bo'lgan bundan keyin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida qanday hodisa voqea bo'lmasin, Isro Mirojmi, biron jangmi yoki biron kishi bilan bo'lgan suhbatmi, hamma voqealarga xalq ertaklariga o'xshagan o'qib turib, tasdan o'tib ketadigan narsa emas. Balki hayotimizga singdirib, amal qilib, o'zimizga keraklik ibrat oladigan voqea hodisalarni bilishimiz kerak. Isro Miroj voqeasidan ham, xossatan. Chunki bo'lgan voqea dedim, bu narsani inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Isro Miroj voqeasini. Shuning uchun Qur'ondan qidirib, izlanib, payg'ambar alayhissalomning hayotlaridan ko'rib, o'qib o'rganib, bundan ibratlar olib, hayotimizga tatbiq qilishga harakat qilishimiz kerak. Katta rahmat ustoz. Salomat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.